Toshkentda Jahon bankining davlat moliyasini boshqarish bo'yicha xalqaro hamkorlik ta'lim dasturining navbatdagi yalpi majlisi o'tkazildi. Mazkur tadbirga 20 dan ortiq davlatdan 60 ga yaqin moliya sohasida faoliyat yurituvchi xalqaro ekspertlar hamda byudjet jamiyatiga a'zo davlatlar amaliyotchilari tashrif buyurishdi. Mazkur ta'lim dasturi O'zbekiston Respublikasi Moliya vazirligi va Jahon banki hamkorligida tashkil etilgan bo'lib, ilg'or xalqaro amaliyotni o'rganish, xorijlik ekspertlar bilan o'zaro fikr almashish bo'yicha tajriba maydoni hisoblanadi. Shuningdek, yalpi majlisning ochilish marosimida Jahon bankining O'zbekistondagi vakolatxonasi boshlig'i janob Hideki Mori hamda byudjet hamjamiyatining ijro qo'mitasi raisi Anna Bilinchuk so'zga chiqib, o'z so'zlarida Yevropa mintaqasi va Markaziy Osiyo mamlakatlarida davlat moliyasini boshqarish bo'yicha xalqaro hamkorlik ta'lim dasturi doirasida amalga oshirilayotgan ish va erishilgan yutuqlar haqida to'xtalib o'tishdi. PEMPAL dasturi o'z ichiga 3 ta yo'nalishdagi, ya'ni byudjet, g'aznachilik, ichki audit hamjamiyatlarini oladi. Mazkur hamjamiyatlar o'z yo'nalishlarida har yillik ish rejalarini tasdiqlagan holda shu turdagi yalpi yig'ilishlarni o'tkazib boradi. Bugungi kunga qadar 130 dan ortiq yalpi yig'ilishlar o'tkazilgan bo'lsa, Moliya vazirligi mutaxassislari mazkur dasturlarda muntazam qatnashib kelmoqda. Marosim yakunida kun tartibida byudjet jarayonlari va ularda keng jamoatning ishtiroki to'g'risida seminar-treninglar, taqdimotlar o'rin olganligi hamda ular 22 martgacha davom etishi ta'kidlab o'tildi.